Assalomu alaykum, sizlar bilan Top Uz kanali. Bugungi videoda Messier katalogidan navbatdagi obyekt bilan tanishtirib o'taman. Kashfiyotchi Jean-Philippe de Chissot. Ochilish sanasi 1745-yil, belgilanishi afsonaviy oqqush, taqa, Omar, NGS6618 va M17. Kuzatuv ma'lumotlari emissiya tumanligi turi. Taxminiy masofasi 5000 dan 6000 yorug'lik yili. Sagittarius yulduz turkumida joylashgan. Messier 17 Amiga tumanligi 6000 yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan faol yulduzlar tug'iladigan eng yorqin tumanliklardan biridir. Bu qalqon yulduz turkumi shimoliy chizig'i yaqinidagi Sagittarius yulduz turkumida ko'rinadi. Ko'rinib turgan magnitudasi 6 ga yetadi. M17 quyoshdan 8 marta kattaroq va bizning galaktikamizdagi eng massivli H2 mintaqalaridan biri hisoblanadi. Diametri 15 yorug'lik yili va diametri 40 yorug'lik yiliga yetgan kattaroq bulutning bir qismidir. Sagittarius spiral qo'lida Messier 16 yaqinida joylashgan. Yaxshi sharoitlarda texnologiyadan foydalanmasdan topish mumkin, ammo kichik teleskop yoki durbin bilan qaragan ma'qul. Amiga tumanligi ochiq klasterga ega bo'lib, 35 ta issiq va yosh yulduzlar atrofini yoritadi. Yoshi million yil, shuning uchun u somon yulidagi eng yosh klasterlardan biri hisoblanadi. Juda katta teleskop ma'lumotlaridan foydalanib, olimlar Messier 17 ulug'vorligini qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lishdi. Bu yerda yosh yulduzlar tomonidan yoritilgan gaz va changdan iborat go'zal bulutlar ko'rinadi. Rasm 15 yorug'lik yili maydonini qamrab oladi. Garchi butun tumanlik taxminan 40 yorug'lik yili bo'lsa ham, markazda massiv va yosh yulduzlar klasteri joylashgan. Aynan ularning nurlanishi tumanlikdagi vodorod gazini porlaydi. Pastki o'ngida katta molekulyar bulut, kurish chizig'ida ko'rilganda chang ko'rinishga to'sqinlik qiladi, lekin infraqizil yorug'lik boshqa rasmni ochib beradi. Olimlar gaz va chang bilan to'ldirilgan diskning shaffof bo'lmagan siluetini payqashga muvaffaq bo'lishdi. Bu yerda u kichik ko'rinadi, lekin aslida u 20 ming astronomik birlikni egallaydi. U inqiloblar qiladi va markaziy yulduzga material beradi deb ishoniladi. Sagittarius yulduz turkumidagi tumanlik 8 ta yulduzdan iborat bo'lib, ulardan 9 tasi O spektral turi bo'lib, 100 ga yaqin B9 ga yetib bormagan. Shakllanish jarayonida 1000 ta yulduzlar ham bor. M17 dagi yosh yulduzlarni ko'rinadigan yorug'likda sezish deyarli mumkin emas, chunki ular chang va gaz bilan o'ralgan. Spitzer kosmik teleskopi tomonidan olingan Amiga tumanligi buluti ko'plab massiv yulduzlar, sariq doiralar bilan qoplangan. Markaziy obyektlar daryolarga o'xshash kuchli gaz oqimlarini hosil qiladi va o'rta cho'ntak hosil qiladi. Yulduzi shamollar va oqimini qaytaradi va kichik zarba nuqtalarini yaratadi. Ulardan 3 tasi kattalashtirilgan insentda belgilangan. Siqilgan gaz va chang bilan to'ldirilgan infraqizil kuzatuvda porlaydi. Bu yerda chang qizil rangda, issiq gaz yashil rangda, chang va gazning aralashish joylari oq rangda. 2 kuk gipergigant M17 bilan bog'liq deb ishoniladi. Bu HD168607 bilan birgalikda HD168625 juftlikni yaratadi. Birinchisi quyoshdan 240 ming marta, ikkinchisi esa 220 ming marta yorqinroq. O toifadagi yulduzlar va ko'k gipergigantlar ikki toifaga o'ta yangi yulduzlarga aylanish ehtimoli yuqori. Amiga tumanligi 1745-yilda Shvetsariyalik astronom Jean-Philippe de Chissot tomonidan kashf etilgan. Bu uning katalogidan sanab o'tilgan 6 tumanlikning biridir. M17 1764-yil 3-iyunda Charles Messier tomonidan mustaqil ravishda kashf etilgan. William Herschelning o'g'li John Herschel tumanlikning Yunon bosh harfi Amiga bilan o'xshashini ta'kidlagan. U birinchi bo'lib 1833-yilda M17 ni aniq chizgan va 1836-yilda tumanlik chizmalarining bir qismi sifatida o'z chizmasini nashr etgan. Bizda hozircha shu, agar video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'ling. Eng qiziqarli faktlar va ma'lumotlar hali oldinda. Ko'rishguncha.